Men Akbarov Akramjon Ibrohimjonovich Yashil iqtisodiyot kafedrasida o'qituvchi lavozimida ishlab kelmoqdaman. Bugungi kunda oliygohimizda o'qituvchi professorlar uchun yaratilgan sharoitlar, qolaversa talabalarimizga yaratilgan sharoitlar albatta tahsinga sazovor. Xususan men aytib o'tishim mumkin, o'zimni ilmiy pedagogik faoliyatimda universitetimizni qo'llovi, ustoz murabbiylarning ko'magi asosida bugungi kunda ilmiy faoliyatimni amalga oshirib kelmoqdaman. Bundan tashqari ta'lim tizimini islohotlari natijasi o'laroq bugungi kunda bizning universitetimizda ham dual ta'lim tizimi tashkil qilingan, ya'ni o'quvchi talabalarimizni faqatgina dars jarayonida emas, ularni ishlab chiqarish jarayoni yoki bo'lmasa bir korxona tashkilotlariga olib borib, bu yerda ham amaliy mashg'ulot darslarini tashkil qilyapmiz. Universitetimizdagi erishilgan yutuqlar bugungi kunda mana 2024-2025 o'quv yilida 2 nafar talabamiz nomdor stipendiyaga ega bo'lganini yutuq sifatida aytishimiz mumkin. Universitetimizda professor o'qituvchilarimizga bo'lgan e'tibori aytib o'tadigan bo'lsam, bizni ilmiy faoliyatimiz va moddiy tomondan ham rag'batlantirib borish albatta maqtovga arzigulik. Xususan o'zimda aytishim mumkin, ilmiy faoliyatim ham oldinga nisbatan ancha tezlashdi bugungi kunda. Talabalarimiz orasida ham universitetimizga dars jarayonini tashkil qilishda zamonaviy o'qitish metodlari, texnika texnologiyalardan foydalanish, samarali usullardan foydalanishini demak talabalarimiz ham e'tirof etishadi bugungi kunda. Bugungi kunda talabalarimizga o'zlarining ustida ko'proq ishlashlari uchun universitetimizda barcha sharoitlar yaratilgan. Bundan tashqari ular faqatgina dars jarayonlari bilan cheklanmasdan o'zlari ko'plab mana shu xorijiy oliygohdagi professor o'qituvchilarning ilmiy ishlarini o'rganib, mustaqil ravishda xorijiy adabiyotlardan foydalanishsa, menimcha o'zlari uchun samaraliroq bo'ladi.